Akram Malik. Halqa. Qissa. 3-chi bob. Hojar xonim muslimalarning har biriga birma-bir qarab chiqdi. So'ng Annaga qarab, "Anna, bu yerga o'z hayotimni hikoya qilgani chiqmadim," dedi u. Bu yerdagi opa singillarimda siz kutgan hikoyalar ham bor shubhasiz. Men islom haqida ba'zi xato tasavvurlaringizni Robbim qodir etgan darajada to'g'rilashni istayman. Islom nuqsondan xoli dindir. Chunki uni nuqsondan xoli bo'lgan Alloh insoniyatga ne'mat rahmat olarak tushirib berdi. Tasavvur qiling. Tug'ilganingizdan so'ng ota-onangiz sizni parvarish etmasalar, yashash imkoningiz qay darajada bo'lar edi? Ular sizga yurishni, kiyim kiyishni, ovqat yeyishni, yuvinishni o'rgatishdi. Maktabda o'qish, yozishni va boshqa ilmlarni ta'lim berdi. Go'dak holingizda tashlab qo'yganlarida qanday bo'lardi? Buni o'ylashning o'zi qo'rqinchli. Men insonlar jamiyatining qoidalarini aytmoqdaman. Qaysi din, qaysi irq, qaysi xalqqa mansub bo'lmay, ota-onalarning farzandlariga g'amxo'rlik qilishlari orasida tafovut yo'q. Keling, hayvonot yoki qushlar olamiga boqing. O'z nasli uchun qayg'urmaydigan biror jonzotni ko'rmaysiz. Hatto ilon va qumursqalar ham o'z bolalariga ko'p tarbiyalar beradilar. Tug'ilgan bolasini yalaydi, erkalaydi, boqadi, ovga o'rgatadi va hokazo. Men nima uchun bu misollarni keltirmoqdaman? Odamzotni ham yo'qdan bor qilib, aql, nafs va qalb ila ne'matlantirgan Alloh unga qanday yashashni o'rgatmasmidi? O'rgatardi. Albatta. O'rgatdi ham. Payg'ambarlar odamzodga to'g'ri yashash ilmini Allohdan olib keldilar. Alloh Odam ato alayhissalomdan to nabiyimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamgacha insoniyatga buyuk tarbiyalar berdi. Ta'limlar berdi. Uni qabul qilganlar izzat topishdi, rad etganlar xorlandi. Oxir zamon payg'ambari Muhammad Rasulullah sallallohu alayhi va sallam bilan Alloh dinini kamolga yetkazdi. Uni islom deb atadi. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam u zot alayhi salomning izdoshlari islomda yashadilar. Yashash asnosida islomda bo'lmoqning go'zalliklarini yer yuziga namoyish qildilar. Agar Islom bilan ulug'likka erishmasa bilsinki, u islomni to'la qabul etmabdi. Islomga to'kis itoat qilmabdi. Kim islom bilan sharaflansa, bilinki, u bu dinni ruhining chirog'iga, jismining yarog'iga, hayotining bayrog'iga aylantiribdi. Ya'ni islomning ichida yashab. Hojar xonim so'zining shu nuqtasida finjonga suv quyib ichdi. Anna Notiq xonim nutqini yakunlaganini sezib so'radi. Xonim, juda go'zal gapirdingiz. Men falsafani yaxshi o'qiganman. Bilsangiz kerak, Yevropada, Amerikada har bir fan falsafa ustiga quriladi. Ilmda falsafa tasdiqlagan nazariyalargina qabul qilinadi. Qadimgi Yunon falsafasi juda jozibali. Suqrotni falsafaning otasi deb ta'riflaydilar. Uning shogirdi Aflotun, Aflotunning shogirdi Arastu. Umuman,
Bu masala juda chuqur. Keyin nasroniylik joriy bo'ldi. Nasroniylik falsafani qatag'on qildi. O'rta asr Yevropa uyg'onish davri namoyandalarining har biri faylasuf edi. Ular nasroniylikdan oshib o'tib Yunon falsafasiga tayandilar. Keyin Injildagi poklanish, tavba, yaxshilik qilish, yomonlikning jazosi haqidagi oyatlar falsafiy metafizika bilan qorishib ketdi. Ya'ni falsafa g'aybni rad etmaydi. Aqldan tashqari hodisalarni ham e'tirof qiladi. Va buni metafizika deb nomlaydi. Injildagi g'ayb ta'limoti metafizikani boyitdi desak ham bo'ladi. Men bularni ko'p o'qiganman. Xitoy, Hindistondagi buddaviylik ta'limotlaridan xabarim bor. U yerlarda bo'lganman. Dunyodan voz kechgan, ruh tarbiyasini oliy ish deb biladigan ruhoniylar bilan tanishganman. Injil, Qur'on va bu ta'limotlar orasida umumiylik bor. Go'yo ular o'zaro bir-birini to'ldiradi. Ayniqsa islomdagi sufiylik poklanishga kuchli e'tibor beriladi. Bu ham qaysidir jihatlari bilan menga Tibet rohiblarining e'tiqodini eslatadi. Siz aytayapsizki, islomni Alloh yer yuziga insonlar uchun to'g'ri yashash ta'limoti olarak tushirdi. Bu bilan siz insoniyat tafakkur va ruhiy dunyosining boshqa barcha xazinasini inkor qilmoqdasiz. Metafizika, sharqdagi buddaviylik g'oyalari, hatto ezgulik va yovuzlik orasidagi qarashlar haqida so'zlovchi zardushtilik, dao, taizi, kungfu ta'limotlari, badiiy adabiyotlardagi yuksak qarashlarni, san'atni, hamma-hammasini rad etyapsiz. Agar islomni tanlasak, hayotimiz rangini yo'qotib, bir xillikka mubtalo bo'lmaymizmi? Arablardan chiqqan dinning temir qoidalari odamzod erkini cheklab tashlamaydimi? Muhammad insoniyat payg'ambariman deb aytgani bilan islom arab xalqlari manfaati ustiga qurilgandek tuyuladi menga. Anna gapini tugatib, Hojar xonimdan javob kuta boshladi. Tinglovchilarning ayrimlari bu nutqni tushundi, ayrimlari esa biroz anglamadi, ayrimlari esa fahm ham etmagandi. Hojar xonim Annaga jilmayib qaradi. Anna nutqi davomida biroz hissiylashdi. Natijada yuzi biroz qizarinqiradi. Yevropa universitetlarida, Amerikada ham o'qitiladigan asosiy kitoblarda Zigmund Freud, Erich Fromm, Edmund Husserl, Gadamer, Dilthey kabi faylasuflarning qarashlari qonun deb qabul qilingan, to'g'rimi? So'radi Hojar xonim. Anna tasdiqladi. Ular falsafada juda chuqur yondashganlar. G'arb faylasuflari musulmon sharqida yetishib chiqqan Ibn Rushd, Ibn Arabiy, Al-Farobiy, Al-Ghazzoli, Ibn Sino, Al-Jili kabi o'nlab olimlarni ham unutib qo'ymagan. Shu bilan birga g'arb falsafasining o'zgarmas qoidalari ichida o'zlari uchun bahsli bo'lgan bir xulosa ham bor. Faylasuflar odamzod tabiati, ruhiyati, aqlini tadqiq eta-eta koinotdagi oliy aql haqida bir gapni o'ylab topdilar. Freud, Fromm kabi faylasuflar mif degan atamani ko'p tushuntirishdi. Odam ongidagi har qanday xayol mifdir deyishdi. Mif insoniyat genida saqlangan uxloq axborotdir deyishdi. Inson biologik mayillarini tiysa hech qachon baxtli bo'la olmaydi deyishdi. Oliy aql o'z-o'zidan bor, u hamma narsaning asosi, u turli shakllarda o'zini namoyish etadi deyishdi. Mif oliy aqlning mevasi deyishdi. Odamzodning ruhoniy ma'naviy ehtiyojlari oliy aqlning bir belgisi deyishdi. Barcha ta'limotlar oliy aqlda birlashadi. Odamzod oliy aql bilan abadiylikka erishadi. Hayotdan keyin boshqa hayot yo'q deb
o'lim hayotini inkor qilishdi. To'g'rimi? Ehtimol siz bu haqdagi kitoblarni ham o'qigandirsiz. Anna shu yerda dong qotib qoldi. U Hojar xonimning har bir jumlasini aql elagidan o'tkazib, bu ayol favqulodda hislatli ekanligiga ishonch hosil qildi. Uning nazarida ro'mol va hijob o'rab yurgan ayol bu qadar katta ilmga ega bo'lishi imkonsiz edi go'yo. Holbuki qarshisidagi muslima unga uning hayotidagi axborotlarni ochib berayotgandi. Anna shu choqqacha o'zi ishonib kelayotgan bu ta'limotlarni shunday oddiy so'zlar bilan ifodalash mumkinligidan bexabarligini his qildi. Chunki u falsafaning murakkab g'oyalarini oson uslubda yetkazib bo'lmaydi deb o'ylardi. Kitoblardagi juda ko'p qoidalar, bijirlab ketgan misollar uning xotirasiga sig'may ham qolardi go'yo. Hozir esa uning tasavvuridagi islom zulmatidagi bir ayol hammasini bir nafasda aytib berdi. Shuncha ilmni bilish uchun albatta g'arbda o'qish kerak emasmi? Balki Hojar xonim yangi muslimalardandir. Xonim, dedi Anna shularni o'ylab. To'g'ri so'zladingiz, garchi fikrlaringiz xulosasini aniq bilmasam-da so'ramoqchi edim. Siz islomni qachon qabul qildingiz? Hojar xonim Anna nima uchun bu savolni berganini tushundi. Anna, men hali odamzod yaralmasdan avval islomni qabul qilganman. Ha, Anna bu javobdan so'ng bir lahza esankirab qoldi. Alloh yer yuzida odam atodan to qiyomatgacha bo'lgan oraliqda yaraladigan hammaning ruhini yig'ib men kimman dedi. Ruhlar sen bizning Robbimizsan deyishdi. Sizlar menga taslimmisizlar dedi buyuk Alloh. Senga maqtovlar bo'lsin. Biz senga taslimmiz dedi ruhlar. Bu taslimiyat islom edi. Islomda bo'lish edi. O'sha ahd kunida mening ruhim ham Allohga ahd bergan. O'shanda men musulmon bo'lganman dedi Hojar xonim. Hayratlanarli bir e'tiqod deb yubordi Anna. Musulmonlar ana shunday deb ishonishlarini bilardim, ammo birinchi marta buni bir tirik muslimadan tingladim. Xonim, siz islomiy oilada tug'ilganmisiz? Maqsadingiz shuni aniqlash edi Anna, dedi Hojar xonim. Islom muhitidagi ayol men aytayotgan ilmlarni sizning nazdingizda bilishi qiyin. Anna, mening ajdodlarim islomda o'tdilar. Men ham islom tarbiyasini olib ulg'aydim. Bu ilmlarni ham dinim taqozosi o'laroq o'rgandim. Ba'zilar o'ylaganidek ayolning islomda bo'lishi, hijobda yashashi uni aqlsiz, bandi, mazlumga aylantirmaydi. Bilaks, uning iffatini, sha'nini begonalardan himoya etadi. Annaga bu javob bir tanbehday ta'sir etdi. U qizarib ketdi. Ochig'i u e'tiroz bildirishni istayotgan esa-da e'tirozlarini tartiblab ulgurmayotgani sababli inday olmadi. Endi islom siz aytgandek insoniyat tafakkuri xazinalarini rad etadimi? Islomning temir qoidalari odamzodni fikr erkidan mahrum qiladi degan mulohazalaringiz xususida so'zlaymiz. Hojar xonim davom etdi. Azizam Anna, falsafada chuqur ketish yaxshi va yomon orasidagi farqni yo'qqa chiqaradi. Muqaddas deb qabul etilgan hamma qadriyatlarni yanchib tashlaydi. Masalan,
insanın biyolojik mayıllarını tiymaslikni erk deb bilsek, insan nimalarını xohlamaydi? Doğru ve noto'g'rining arasında chegara bo'lishi lazım. Bu chegarani insan topishga qodir emas. Xudoni oliy aql deb nomlab, shubha gumonlar ichida yurish faqat tushkunlik zulmatiga yetaklaydi. İslomni yagona haqiqat deb e'tiqod qilsangiz, undan tashqaridagi hamma narsa yolg'onligini tushunasiz. Mening gaplarim shu hozircha. Siz tinglashni istaydigan hikoyani boshqa musulmonlardan eshitamiz inshaalloh. Hojar xonim shunday deb o'rnidan turdi. Xonimdan so'ng bu joyga yoshi 40larga yaqinlagan bir musulmon keldi. U ham Allohga hamd, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga salovat aytib gapini boshladi. Ismim Shafiqa. Pokistondanman. Lahorda tug'ilganman. Muallimamiz Hojar xonim haq gapni aytdilar. Mening uzun bir qissam bor. Bu o'z hayotim hikoyasidir. Men buni to'qimaganman. Birovdan eshitib olmaganman. O'zim yashab o'tgan bir hayot bu. Uni sizlarga oshkor etaman. Tinglab albatta xulosa qiling, dedi so'zga chiqqan musulmon yuzidagi pardaning o'zinigina ochib. Anna bu suhbatdoshining favqulodda go'zalligidan ilhomlanib ketdi. Shafiqa xonim, shu qadar latofatlisizki, g'arbda bu go'zallik na qadar qadrlanishini bilasizmi? Siz san'at devorlarining ilohasi bo'la olardingiz, dedi Anna. Shafiqa xonim Annaga mayus jilmaydi. Shunday deng, dedi mahsun ovozda. Keling, hikoyamni boshlay qolay. Albatta, albatta, dedi Anna. Otam Lahor madrasalaridan birida mudarris, ya'ni o'qituvchi edi. U kishi tabiatan qattiqqo'l bo'lib, hech qachon ko'ngil bo'shlik qilmasdi. Otamning 4 xotini bor edi. 4-tovi ham bir hovlida yashardi. Aniqrog'i, otam katta hovlini teng 4 qismga bo'lgandi. Rahmatli bobomdan qolgan daromadli tijorat otamni shunday boy va imkonli bo'lishiga sharoit bergandi. Otam 4 xotinini birdek nazorat qiladi. Hamma xotinlaridan umumiy hisobda 30 farzandi bor. 17 o'g'il, 13 nafar qiz. Otam har bir ayoliga bir nafardan xizmatchi xodima olib bergan. Bunday katta oilani boshqarish, yeb ichirish oson emas albatta. 30 farzandning har birini tarbiyalash, ta'lim berish, band qilish ham mashaqqat. Otam shuning uchun bo'lsa kerak, doim vajohatli edi. Hamma farzandlar otamdan qo'rqardi. Otamning ayollarini aytmasa ham bo'ladi. Ular otamdan Azroildan qo'rqqandek qo'rqishardi. Shu qadar ulkan hovli biror marta to'zib yotganini eslay olmayman. Otamning ayollarining hammasini ona deb tanidik. O'z onamizni ona deb chaqirsak, xonadonning katta xonimini katta ona, keyingilarni kichkina ona der edik. Onalarimizga behurmatlik qilmadik. Itoatlaridan chiqmadik. Otamning talabi shu edi. Onalarimiz ham bizga ovoz ko'targanlarini bilmayman. Qarg'ish, nolish, yig'isig'i bu xonadonda yo'q. Onalarimiz ham, xizmatchi ayollar ham uy tozalash, ovqat pishirish, kiyim tikish bilan band bo'lishardi. Har kuni kunduzi soat 10 dan 11gacha mutoala va qiroat vaqti edi. Otam shunday aytardi. Har bir onamiz o'z bolalarini yig'ib kitob o'qitardi. Bu kitoblar har xil bo'lsa-da, tartibi bor edi. Asosan aqida, tarix, ibodat haqida o'qirdik. Maktabga bordik, madrasaga qatnadik. Otamning talabi bilan onalarimiz o'qishimizga o'ta e'tiborli edilar. Xonadonimizda bir vaqt namoz qazo bo'lmagan. Xuftondan so'ng deyarli hamma uxlaydi. Bomdoddan so'ng uyqu mumkin emas.
Peşin namazını okup ham birer saat okular edik. Otamni har kuni ko'ra olmasak da kun ara ko'rardik. 4 kunda bir bizning dasturxonda o'tirib kechkilik qilardilar. Lahordan tashqarida yerimiz bor edi. Bu yerning bir qismi meva va uzumli bog', bir qismiga har yili mosh, loviya, no'xat va turli sabzavotlar ekardik. Biz qizlar yerda mehnat qilmasak-da, akalarim, ukalarim ishlashardi. Chorvamiz ham bor edi. Otam hech bir farzandini bekor va e'tiborsiz qo'ymasdi. To'g'ri, biz bilan suhbatlashgani vaqti deyarli yo'q edi, lekin tarbiyamizni aslo unutmagan. Men otamning kenja ayolidan tug'ilgan kenja qiz edim. Aytishlaricha bobom otamning shogirdi bo'lgan. Eng go'zal qizini ustoziga nikohlab bergan. Onam chindan behad chiroyli ayol edi. Katta onalarimiz onamni biroz suymasliklarini ko'p sezganman. Onam esa buni ko'rmaganga olardi. Hamisha otamni hurmat bilan kutardi. Ongimizda ota deganda yer yuzidagi eng ulug' inson gavdalangan doim. 10 yoshga to'lganimda ko'zguda o'zimni ko'p tomosha qilardim. Kundan kun go'zallashayotganimni yaxshi idrok etganman. O'sha paytlar Pokistonga Amerika madaniyati ko'proq ta'sir etayotgandi. Ingliz tilini o'rganar ekanman, turli jurnallar, gazetalardagi suratlar mening xayolimni o'g'irlaydigan bo'ldi. Ko'chalarimiz Amerika ko'chalari oldida g'arib edi. Hayotimiz Amerika hayoti oldida o'ta jon, o'ta zerikarli edi. 14 yoshimda shunday ishonch ongimga mustahkam o'rnashib bo'ldi. Biroq onam bilan kam gaplashardi. Menimcha onam o'ta sodda ayol edi. Opalari ham ko'zimga o'ta mute ko'ringan. O'zimni bu hayot odami deb hisoblamay qo'ydim. Burqamni ochib yurishdan qo'rqsam-da, xayolimda sochlarimni g'arbona turmaklab, hammani lol qoldirib yurishni orzu qila boshladim. Uyimizda musiqa tinglanmasdi. Televizorda ham faqat dindorlarning va'zlari qo'yib berilardi. Men esa musiqa oshuftasi bo'lib qoldim. Shunday o'zgarishlar ichida yurar ekanman, menga sovchi keldi. 3-bob tugadi.